Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ba'd. Cihat fiqh dersimizden bugünkü mavzuyumuz koşullara toqlaş kelgan paytida tashlab ketishlik. Yani jang maydonidan qochishlik haqida bo'ladi. Alloh subhanahu taolo aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu idza laqaytumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar." وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرُهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ اَوْ مُتَحَيِّزًا اِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِنَ اللّٰهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Ey iman keltirgen kimseler, kafirlerin hücumiga duch kelganingizda ularga orqa qilib qochmang, yani orqalaringizni o'girmang. Kimki o'sha urush kunida jang yo'sinini o'zgartirish yoki boshqa bir guruh musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda kofirlarga orqa o'girib qochsa, bas u Alloh tarafidan g'azab bilan ketibdi. Va uning borar joyi jahannamdir. Mana qadar yomon oqibat. Musulmon kishi uchun jang paytida kofir oldida sobit turishlik vojib bo'ladi. Agar qo'shinlar to'qnash kelsa, jang maydonidan qochishlik harom bo'ladi. Illa mana shu oyatda kelgandek ikkita holatda joiz bo'ladi. Birinchisi, jang yo'sinini o'zgartirish uchun. Yani düşmanı sekin, orqaga çekinib, halokatga boshlashlik bilan düşmanını tormor qilishlik. İkincisi, boshqa bir qo'shinga qo'shilish uchun mujohidlarning bir jamoasiga qaytish ve düşmanga qarshi urushga ular bilan quvvatlanish. Mana shu ikki holatdan tashqarida jang maydonidan qochib ketishlik, jang maydonidan qochib ketishlik harom bo'ladi. Jang maydonidan qochishlikda katta zararlar bor. U gunoh kabiradan deb aytdik. Chunki unda birodarlarni yordamsiz tashlab ketish yoki islomga musulmonlarga katta xatar bo'ladi. Mana shu sababdan ham bu narsa haqida Alloh subhanahu taolo tarafidan qattiq tahdid bo'ldi. Shu Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam 7 ta gunoh kabiradan ehtiyot bo'ling deb aytganda, shuni bittasida jang maydonidan qochishlikni ham sanab o'tgan. Bu muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Jangda chekinishlik qachon shar'iy bo'ladi? Buni taktikaviy chekinish desa ham bo'ladi. Musulmonlar orasida jang paytida o'zi sobit turishlik, sabr qilish va Alloh taologa haqiqiy tavakkal qilish mashru ibodatlardan hisoblanadi. Alloh taolo aytgandek, "Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fiyatan fasbutu uzkurullaha katiran la'allakum kaseeran la'allakum tuflihun." Ey iymon keltirgan kishilar, agar bir toifa kofirga yo'l qadigan bo'lsangiz, sobit turinglar. Birinchisi. Ikkinchisi, Alloh taoloni ko'p zikr qilinglar. Va shoyat najot topsangiz deb Alloh taolo aytayapti. Musulmonlar jamoasi ko'p sonli kofirga yo'liqsa-da, nusratga yetishligi ularni tayyorgarligi yoki adad bilan emas, balki sabr qilish bilan bo'ladi. Alloh taolo aytadiki: "Qolallazina yadhunnuna annahum mulaqallohi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi'iznillah. Wallohu ma'as sabirin." Allohga ro'baro bo'lishlarga ishonadigan kimsalar aytishadiki, qanchadan qancha kichkina guruhlar Allohni izli bilan katta guruhlar ustidan g'alaba qilgan. Alloh sabr qiluvchilar bilan birga. Demak, g'alabadagi asosiy sabablardan bittasi sabr, ya'ni sobit turishlik bilan bo'ladi. Lekin dushman ikki barobardan ko'p bo'ladigan bo'lsa, urushmaslik va sabr qilishga ruxsat beriladi. Ya'ni Alloh subhanahu taoloning so'zi bor: "Al-ana xaffafallohu ankum va alima anna fikum dha'fa." وَإِنْ يَكُونَ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ وَإِنْ يَكُونَ مِنْكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. Alloh subhanahu taolo aytibdiki, endi Alloh sizlarni yukingizni yengil qildi. Sizlarda ojizlik borligini bildi. Va sizlardan 100 ta sabr toqatli kishi bo'lsa, 200 ta kofirni yengadi. Agar sizlardan 1000 kishi bo'lsa, Allohni izi bilan 2000 ta kofirni yengadi. Alloh sabr qiluvchilar bilan birga. Demak, Alloh subhanahu taolo bu yerda ham g'olib bo'lishlikni sabrga bog'lab qo'yapti. Ko'p narsa demak sabrga bog'liq ekan. Ya'ni ko'p holatda ko'rilgan jang maydonida ozgina sabr qilishlik bilan futuhatlar ochilib ketadi. Va biz bilmagan boshqa bir holatga kelib chiqadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bir so'zlari bor: "Man farra min isnayn faqad farra, va man farra min thalatha va ma farra." Ajoyib so'zdi. Kim ikki kishidan qochsa qochibdi. Va kim uch kishidan qochsa qochmabdi. Tushunarlimi?
kim iki kişiden kaçsa kaçıptı. Yani çünkü bir yerde Allah subhanahu wa ta'ala sıradan eğer 200'de 100'de sabır takatlı kişi olsa 200'de kafir yenge deyip etken için meşhurde iki beraber kubu olsa demeyi kaçmasa hem bularken mi? Çünkü iki kişiden kaçsa kaçıptı hakikaten kaçıp getirdi deyip. Ama üç kişiden kaçsa kaçmaptı deyip. Demek üç kişiden kaçsa de kaçlık caiz manasını anlatır. Şimdi yine bir mesele var. Eğer cengde Müslümanların adedi 12 bin tek yetediyen olsa düşmanlar kançelik bu bozuyor. Kançelik tarihlerini görmesin. Olaya kaçlık caiz bulmuyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ayetinde ki hayru sahabe arba ve hayru saraya arbaniye ve hayru cüyüş arba tarih. وَلَنْ يُغْلَبْ 12 أَلْفًا مِنْ قِلَّةٍ Karay. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ki sahabalarımın yaşlısı 4 deliği. Sariyelerin yaşlısı 4 deliği. Koşullarının yaşlısı 4000 deliği. Şimdi 12000 yetse eğer koşun. Hiç kaçan az deliği de mağlup bu meydibe diyor. Jüde bir yani, hikmetlik sözde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kelamları kıskı bir katta manonu anlatadı. Sahabaların yaşlısı demek 4 deliğiyken. Yani şundan ulamalı ayet edi, kim seferge çıkadıyan bosa, Türk kişi bilen çıkadıyan bosa, en doğrusu buptu dedi. Nime gedese, mesela bir seferge çıktıyız, ula buzulup kaldı. Bir kişinin taşıp, indi mesela bir kişi sefer kılıçlıken ne okula? Yani bir kişi başka ula utop kelemen dese de, indi o şehri bilen çıksa iki kişi, ula okudurup. Yani bir kişi kop geçişliken galadı. O iki kişi kalsa, yani o mesela bir yerden bir şey mümkün. Bir tanesini açar halatı olsa ikincisi yerden bir. Demek iki kişi çıkıp getir. Maşına kadarken iki kişi kalsa. Demek adedin turt da bulsa. Çıralı gibi yaptı da. Demek şu Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem ayetkarlardı. Sahabelerin yaşlısı turt deliği. Sariyelerin yaşlısı turist deliği. Koşullerin yaşlısı tur mink deliği. Yani 12 mink deliği koşu hiç kaçan az giden mağlup olmadı. Hazır mesela. Kança koşullar var. Mağlup böyle yaptı ki deseyiz. Yani bu yerde başka mesele var. Eğer hakiki mumun bulup başarıdı, 12 minti mumun bulup camdan turadiyen bulsa, ola da başı talaş tartışılık, ya ki sabır buladı, talaş tartışılık yok buluşluk, sabır buladiyen bulsa, inşallah galip buladı. Peki ben şu narsala topulmaya geldiği için mağlup bulu yaptı da. Ahlilimle ben şu yukarıdaki ayet barıdı ki, sırana üstünedeki acizliğini bildi. Eğer 100'de buladiyen bulsa, 200'den üstten galip buladı. Ben şu ayette, ben okuyduğum 12 min dediğin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadisi bilen kayıt kılışken. Kayıtlar dediğini, yani eğer 12 min de buladığın olsa ondan kaçması gerekir dediğin hükümme alışken. Kafirlerin adadı, tergerliği, hançerliği küçülüğü bulsayım. Eğer Müslümanlı şu ortasında günahla bulmasa, tefrika bulmasa, hiç kaçan mağlup bulması dediğini ben şu yukarıdaki hadisi bilen delik iltirşedim. Sarahsi Ukşa Hanefi ulamalardan ukşa aytadilar ki bir kişi üç kişiden kaçışda günah yok. Kaçsa bo'ladi. Ama kelimesi bir bo'lgan musulmonlar 12 ming bo'lsa, u holda ularni düşman ko'pligi sababli qochishligi joiz bo'lmaydi. Chunki Nabi sallallohu alayhi vasallam o'sha hali yuqoridagi hadisda aytayapti u kishi ham. Va la yughlab 12000 min qillati. Demak 12 mingni qo'shin ozlik sababli mag'lub bo'lmaydi degan hadis keltiradi. Ali ibn Ahmad al-Aziz Shofiy aytadilar ki agar musulmonlarning adadi 12 ming yetsa kofirlar 2 barobardan ko'p bo'lsa ham jangdan qochishligi joiz bo'lmaydi. Qurtubi rahmalloh aytadilar ki bu jumhur ulamolarning mazhabi. Chunki ular bu masalada oyat karimadan xoslashgan. Ya'ni mana shu hadisi. Ibn Jawziy Hanbali rahmalloh aytadilar ki Muhammad ibn Hasan aytadi agar musulmonlarning adadi 12 ming yetsa garchi dushmanlari ko'p bo'lsa ham ular uchun dushmanlardan qochishligi mumkin bo'lmaydi. İmam Malik'te hem bana şu kavul var. İbn Raşid, Maliki. Azı biz birinci Hanefi'den delik eltirdik. İkincisi Şafi, Hanbeli'den kavul var. Şimdi azı Maliki ulamalardan. İbn Raşid, Rahmetullah kavulları. Eğer Müslümanlı 12 min geçse, düşmanların adedi kubbusayım, ulagi kaçlı halal bulmaydı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey, yukarıdaki hadisi, koşu 12 min yetediyen bası hiç kaçan mağlup bulmaydı. Ahlilimle, adadda mana shu hadis bilan umumiy oyatdan xoslashgan. Ammo bu hukmlar talab jihatida. Endi bu keyingi masala. Demak, mana bu quyidagi o'qigan yuqoridagi hukmlarimiz talab jihati, ya'ni musulmonlar o'zining yerlariga ega bo'lgandan keyin qo'shimcha ya'ni yurish qilishlikka boshlashgan holatdagi jihat talab jihati.
Xuddi biz yuqorida ham aytdik-ku, ota-onani ruxsatsiz jihod qilib bo'lmaydi deb bugungi kunda aytadik-ku. Yo'q, u talab jihodi aytadi. Ya'ni musulmonlar o'zlarini yerlarini oldi-yu, endi qo'shimcha ya'ni yerlarga islom da'vati uchun chiqqan paytida, o'sha islom da'vatiga qarshi chiqqanligi, qarshi jang qilyotgan paytida ota-onaning ruxsati kerak, qarz beruvchining izni kerak. Mana shu holatlarda. Ammo lekin difo jihodida bo'lsa, agarchi dushman musulmonlardan 2 barobar ko'p bo'lsa ham, umuman qo'shilish mumkin emas. 12 ming bo'ladimi, 100 ming bo'ladimi, 2 ming bo'ladimi? Difo jihodi paytida musulmonlar qochib ketishligi joiz emas. Shayx al-Islom ibn Taymiyya rahimahulloh aytadiki, difo jihodida har bir musulmon kishiga farz ayn bo'ladi. Va dushman 2 barobardan ko'p bo'lsa ham ulardan qochishlik harom bo'ladi. Chunki bu ixtiyoriy emas, majburiy jihod. Sahobalar ham ixtiyorsiz bo'lgan hollarda, masalan, Uhud g'azotida, Ahzob g'azotida, Jalval kunlarida sobit turishdi. Mana shu kabi salaflar Tatarlarni jangida Damashqqa bostirib kelgan paytida sobit turishdi. Demak, bu yerdan ko'ryapmizki, hozir yuqoridagi o'qigan hukmlarimiz talab jihodida bo'ladigan bo'lsa, difo jihodi, ya'ni kofir musulmon diyoriga bostirib keldi. Xilofat yiqilganiga o'zi qancha bo'lib ketdi? Bo'lib ham musulmon diyorlarini parchalab tashlagan, ustiga tog'ot hukmronlarni qo'yib qo'ygan. Mana shu holatda ham musulmonlar ustiga zulm qilib turibdi. Musulmonlarning uylariga kirib ketyapti. Bu holatda difo jihodi. Unda adadga qarab o'tirilmaydi. 12 ming bo'ladimi, 100 ming bo'ladimi, 200 ming bo'ladimi? Dushman 2 barobar bo'lib ketadimi, 3 barobar bo'lib ketadimi, ularga qochishlik joiz bo'lmaydi. Endi yuqoridagi jang paytida hozir qochishlikni bir ba'zi birda ishkal joylar bor. Masalan, jang bo'lyapti musulmonlar. Musulmonlar bir mintaqada yashaydi, lekin boshqa mintaqaga chiqib turib jang qilyapti. Bu yerda qo'shin zarar katta bo'lib ketdi musulmonlarga. Kofir qattiq zarar keltirib yubordi. Mana shu paytda musulmonlar boshqa shahardagi musulmonlarga qo'shilishi uchun qaytishligi joiz bo'ladi. Musulmonlarni o'sha halokatdan saqlab qolishligi uchun. Ammo ba'zi bir ulamolar aytadiki, bu jang maydonidan qochishlik mumkin, chunki bu oyat yuqoridagi oyat Badr g'azoti haqida nozil bo'lgan edi. Chunki Badr g'azotida faqat o'sha yerdagi jang qilib turgan bitta o'sha toifa musulmon bor edi. Ular qochib ketadigan bo'lsa, agar islom umuman qolmaydi. Mana shu sababdan ularga sobit turishlik farz bo'lgan deb aytadi. Ya'ni ba'zi bir holatlarda bo'ladi. Masalan, Suriyadagi musulmonlarni ko'radigan bo'lsak, Halabda jang qilyapti, Halab shahrida. Idlibda bir toifa musulmon bor. Agar o'sha zarar katta bo'lib, musulmonlar ko'p qirilib ketishligi ehtimoli bo'ladigan bo'lsa, Idlibdagi musulmonlarga borib qo'shilib, yana qaytadan jamlanib jang qilishlik uchun qochishlik o'sha paytda joiz bo'ladi. Va ba'zi bir ulamolar aytadi, jangdan qochishlik harom bo'lganligini sababi bu bitta musulmonlik uchun. Masalan, kofir bilan ikkita bitta musulmon bilan kofir to'qnash kelib qoldi jang paytida, ana shu paytda orqani o'girib qochishlik joiz emas deb aytadi. Al-muhim, agar musulmonlar toifasi bo'ladigan bo'lsa boshqa yerda, ana shularga qo'shilishlik uchun butun musulmonlarni agar amir buyuradigan bo'lsa, orqaga chekinamiz deydigan bo'lsa, chekinishlik joiz bo'ladi. Alloh subhanahu taolo barchalarimizni bu o'qiyotgan ilmlarimizni manfaatli qilsin va unga amal qiluvchilardan qilsin. Mana shuning uchun o'qigan ilmlarimizga amal qilib boraversak, inshaalloh dinni yaxshi tushunib boramiz. Lekin bunga baribir o'qishlik, johillikni ketkazishlik kerak. Bugungi kunda insonlarni ko'pini ko'rasiz, yo na bir johillikni ketkazishlikka harakat qiladi, na bir eshitishlikka harakat qiladi. Va yuraveradi-da. Bu bilan inson, yana biz avval ham aytdik, haq yo'l bir marta tushib olgandan keyin sekin ketadigan yo'l emas. Katta trassaga o'xshagan. Haq yo'l doim izlanishlik bilan bo'ladi. Qaysi jamoada bo'lsin, bir jamoani haq deb bilindimi, o'sha jamoaga qo'shilib jihod qilinyaptimi, bu jamoa qiyomatgacha haqda bo'ladi degani emas. U adashishligi mumkin, ba'zan riddaga tushib qolishligi mumkin, yoki boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Mana shuning uchun inson ustidagi vojib haqqi doim qidirib yurishlik. Agar haqqi topa olmay o'tib ketsa mayli, unga uzr, lekin haqqi qidirmasdan haqsiz o'tib ketadigan bo'lsa, unga uzr emas. Shu joim qaysi toifa bilan, qaysi jamoa bilan jang qilyaptimi? Va u jamoani o'zi tekshirib yursin. Bu haqdan haqda emasmi? Uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam hadislari borki, agar begona bayroq ustida jang qilib xatol bo'ladigan bo'lsa, jahiliyat ustida o'libdi degan. Bu juda katta xatar. Qancha masalan hozir jihod maydonidagi birodarlar bor. U o'ziga o'zi bir qarab olsin. Qaysi bayroq tagida jang qilyapti? Qaysi bayroq degani qaysi shior ostida jang qilyapti? Litakuna kalimatullohi hiya al-ulya bo'lyaptimi? Ya'ni Alloh taoloning kalimasini oliy qilishlik uchun jang qilyaptimi?
yoki bir qaysi bir toifani kalimasini oliy qilishi uchun yoki bir demokratiyani yoki bir qaysi bir murtad hukumatni bayrog'ini oliy qilishi uchun bo'lyaptimi yoki uni bir vazifalarini bajarish uchun jang qilyaptimi shuning uchun qarab olishlik kerak. Ko'pchilik masalan bu narsaga e'tibor bermay qo'yganda bo'ldi jihat maydoniga keldi bu haq ustida yo'q unday degan emas. Jihat maydonida qancha riddaga tushgan jamoatlar bor. Jihat maydonida qancha xavorijlar bor. Buni qarashlik kerak qaysi toifani ostida jang qilyapti. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi ochiq qalb bersin, foydali ilm bersin. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astag'firuka va atubu ilayk.